Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Yaqin kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda Uzumbank aksiya qilayotgani va do'stlaringizga Uzumbank kartasini tavsiya qilsangiz, sizga 40 ming so'm bonus berilishi haqidagi xabarlar tarqaldi. Bugungi videomizda bu aksiya qanchalik rostligini tekshirish, agar rost bo'lsa qanday qatnashish mumkinligini ko'rsatib o'taman. Hozirgi kunda bunday aksiyalar haqidagi xabarlarning ko'pi yolg'on. Shuning uchun bu xabar ham rost yoki yolg'onligini tekshirish uchun Play Marketdan Uzumbankning rasmiy ilovasini yuklab olamiz. Mana qidirganimizda Uzumbank deb 10 million marta yuklangan ilova chiqdi. Bu rasmiy ilova. Uni o'rnatib, ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Men oldin o'rnatib ro'yxatdan o'tganman, shuning uchun ochish tugmasi chiqdi. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng ochish tugmasini bosamiz. O'tib ochganimizdan so'ng ilova ichida, ya'ni rasmiy ilova ichida aksiya haqida ma'lumot izlaymiz. Va ilovaga kirganimizda hikoyalar, ya'ni storieslar bo'limida birinchisida turibdi, har bir do'stingiz uchun 40 ming so'm degan. Shuni ichiga kirib ko'ramiz. Demak, aksiya rasmiy va haqiqatdan bo'lyapti. Bu yerda aksiya haqida barcha ma'lumotlar keltirib o'tilgan va qachongacha davom etishi haqida. Men aksiyaning barcha ma'lumotlari bilan tanishib chiqdim. Video davomida esa sizga 40 ming so'mni qanday ishlab olish haqida ko'rsatib, o'rgatib o'tishga harakat qilaman. Aksiyada qatnashishni boshlash uchun pastdagi shaxsiy havola olish tugmasini bosishingiz mumkin. Bunda sizni Telegram botga yo'naltiradi. Va bu yerda siz Uzumbankning rasmiy botiga yo'naltirilasiz. Bundan boshqa har qanday bot soxtadir. Mana havolasini ham ko'rib olishingiz mumkin. Uzumbank R boti. Ammo siz to'g'ridan-to'g'ri start bosganingizda sizdan muammo bo'lishi mumkin. Ya'ni start bosganingizda boshqa foydalanuvchi yuborgan maxsus havola bilan kiring degan xabar chiqib qoladi. Buni tuzatish uchun nima qilamiz? Buning uchun kanalim profiliga kirib olamiz va obuna bo'lib, postlar bo'limiga o'tganimizda oxirgi postim Uzumbank aksiyasi haqida bo'ladi. Bunda bot manzili degan linkni ustidan bosganimizda biz botga, ya'ni o'sha rasmiy botga o'tib ketamiz. Va endilikda botga o'tib start bosganimizda ro'yxatdan o'tishni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Va siz aksiyada ishlab topgan barcha pullaringiz ro'yxatdan o'tishda ko'rsatiladi, Uzumbank kartasiga o'tkaziladi. Mana Uzumbank kartangiz bormi? Agar sizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, yana bir bor mening kanalim profiliga o'tasiz. Kanalimizdagi postlar bo'limiga o'tasiz va bu yerda Uzumbankga atalgan postimizda karta bepul karta olish uchun havolani ustidan bosganimizda Uzumbankga yo'naltirilasiz va u yerdan bepul Uzumbank kartasini ochib olishingiz mumkin. Va ochganingizdan so'ng botga yana qaytamiz. Karta ochish va yetkazib berish mutlaqo bepul va botda ro'yxatdan o'tishni to'liq yakunlaganingizdan so'ng videoda ko'rsatilgandek mening havolam degan tugma paydo bo'ladi. Uni bosish orqali o'z shaxsiy havolangizni olishingiz mumkin va uni do'stlaringizga yuborganingizda do'stlaringiz shu havola orqali Uzumbank kartasini buyurtma qilsa, sizning Uzumbank kartangizga 40 ming so'm pul o'tkaziladi.